Onam shaxsan o'zlari pasportimni berib ko'chaga haydagan odam. Kichik meni tarbiyalamagan. Yetimxonada tarbiya olmaganman. Shuncha shu yo'liga, mana shunaqa yo'naqa tarbiyam yo'liga uchun mana shunaqa yo'qchiligi mana shunaqa bo'lib qoldi. Xo'jayin 410 ming so'm aliment to'laydi. 410 ming so'm bolalarim bog'chasiga to'lashga yetadimi, yeb ichishiga yetadimi? Yo bo'lmasam kvartiramga yetadi. Nimaga yetadi bu? Majburman shu ishga chiqishga. O'zimizda ham qashqadaryoda ham ish bor, lekin juda ham arzon. 35 ming, 40 ming, 50 mingga bormaydi lekin. Qolal mehnat bilan men bunday katta pulni topa olmayman aka. Ilojim yo'qligidan kirdim shu yo'lga. Quloq solsangiz, aslida hayotda hammaning o'z haqiqati bor. Ushbu taqdir egalari ham bir maqsad ilinjida shu jirkanch ko'chalarga kirib qolganini tan olishadi. Ammo yaratgan tomonidan toza va beg'ubor tarzda berilgan vujudni sof holda saqlash ham insonning o'ziga bog'liq emasmi? Ajrashdim, uyim yo'q, ota-onam haydavordi yoki akam chiqishtirmadi, shuning uchun bu Toshkent shahriga keldim. A Toshkent shahrida boshqa ishlar ham bor, lekin bular nimagadir shu yo'lga kirib qolyapti-da. Bu degani yengil pul topishda. Mana misol uchun turmushga chiqmagan qizlarimiz ham bor, fohishalik bilan shug'ullanayotgan. Achinarli holat, shunda chiroyli qizlar bitta uyga kelinchagi bo'ladigan qizlar. Toshkent shahrida tunda o'tkazilayotgan oriyat tadbirlari davomida ushlangan ayollarning barchasi pul topishning eng jirkanch usullariga o'zini ravo ko'rayotgan. Ko'chaga chiqib erkaklar bilan ochiqchasiga savdolashayotgan paytida qo'lga olingan. 5 odam kerak bo'lsa o'pishi. 3-tada, mana 3 kishimizda. Normali bo'ldi. Shohina oling. Qanti o'ris qizoling. Chilonzor tumanida o'tkazilgan sayyor sud jarayonida ham 24 yoshli ayolning ishi aynan fohishalik bo'yicha ko'rib chiqildi. U o'zining ko'rsatmalarida bu ish bilan birinchi marotaba qo'lga tushgani, aslida dugonalari bilan kafedan chiqayotgan vaqtida yigitlar ortidan qolmay tinch qo'ymaganligi uchun 100 AQSh dollariga kelishganini aytadi. Yoqtirib qolishini aytdi, rasxotingizga pul beraman dedi. 100 dollarga gaplashdi. Birinchi xohlaganim yo'q, yurganim yo'q, o'zi orqamdan yurdi. Qancha qo'ymagandan keyin oxiri ha deb bordim. Achinarlisi turmushidan ajrashgan ayolning hozirda begona erkakdan homiladorligi, hatto shu holatida ham yana boshqalar bilan savdolashayotgani hayratingizni oshiradi. Meni sog'ligim o'zi yomonda, shuning uchun tug'amanmi yo'qmi doktorga borib ko'rinishim kerak. Bilmayman, doktorga borib ko'rinishim kerak. Odam bilmaydi, ikki qatli. Yo'q, hali hech kim bilmaydi. Ushbu ayol bu safar birinchi marotaba sudlangani uchun jarima jazosiga tortildi. Ammo kelajakda o'zi uchun yetarli xulosa chiqarib, halol pul topish yo'liga o'tmasa, keyingi safar jazo yengil bo'lmasligi tushuntirildi. Qonunchilikka ko'ra 190-modda birinchi qismini, ya'ni fohishalik bilan birinchi marta shug'ullanayotgan shaxslarga nisbatan bazaviy hisoblash stavkasining 3 barobari miqdordan jarima jazosi tayinlanishi belgilangan. Ushbu moddaning 2-chi qismida, ya'ni 1 yil davomida 2-chi marta sodir etilgan taqdirda 15 sutka muddatgacha ma'muriy qamoq jazosi belgilanishi ko'rsatib o'tilgan. Olib borilgan tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, joriy yilning 8 oyi davomida Toshkent shahri bo'yicha 1277 ta holatda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 190-moddasi qo'llanilib, fohishalik bilan shug'ullanish bo'yicha bayonnomalar rasmiylashtirilgan. To'g'ri, ayrim fuqarolarimizning muammolarini o'rganganimizda ish bilan ta'minlash masalasi bo'yicha murojaat qilganda, mana 346 ta ayollar daftariga kiritish tizimli muammolari, ya'ni o'sha 9 ta kategoriya bo'yicha huquqiy maslahat berildi. Psixologik suhbatlar o'tkazildi, psixologlarimiz ularga yordam berildi. Bundan tashqari ish bilan ta'minlash masalasida yordam berdik. Profilaktik hisobga olishdan maqsadimiz bir yil davomida tizimli ularni muammolari bilan ishlash. Ularni qayerda yashayotganligi, qanaqa sharoitda yashayapti, nima ish qilyapti, farzandlarining ahvoli nima, mana shu tomonlarga tizimli yondashish maqsadida. Lekin ayrim qizlarimiz, ayrim ayollarimiz buni xohlamayotgan holatlari ham bor. Qarang, haromdan topgan puli bilan farzandi boqsa, uyga o'sha ro'zg'orlik qilib kelsa, hali uydagi bolalar norasida bilmaydi, yeydi. Xo'p, uni qanaqadir mana shu harom yo'lga kirganini bilmaydigan yaqinlari bor, bu yo'lni yurishini bekitadiganlar bor qanchadan qancha. O'sha topgan pulidan vallohu alam yaqinlariga narsa ko'tarib boradi. Yoyinki oilasida ota-onasi bo'lsa, ularga ham yediradi. Avvalo harom luqma
insonni ichiga kirishini o'zi bu kasallik. Insonning qalbini qoraytirar ekan. Endi ochuvdan ochuv gunoh deb turilgan bu fahsh yo'liga kirgan odamni har qanaqasiga olib kelgan narsasi harom bo'ladi. Ushbu ayollarni to'g'ri yo'lga boshlash uchun ularning yashash manzillari borib o'rganilib, ish bilan ta'minlash masalalari ko'rilgan. Mazkur yordamdan kimlardir o'ziga to'g'ri xulosa chiqarib, bu yo'ldan qaytsa, yana kimlardir o'zining chirkin hayotida yashashni davom ettirmoqda. Har ne bo'lganda ham yorug' yuz bilan halol turmush kechirish hammaning o'ziga bog'liq.